Salom do'stlar, videomizda prostatitni uy sharoitida oshqovoq urug'i yordamida davolashni ko'rib o'tamiz. Oshqovoq urug'i inson uchun juda ham foydali bo'lib, uning tarkibida turli vitaminlar, masalan, A, C, D, K, E va B guruh vitaminlari va boshqa vitaminlar juda ham ko'p. Minerallar bor, masalan, temir, marganiy, mis, rux, selen, fosfor, kalsiy, kaliy, magniy va boshqalar. Yana yog'lar ham bor. Bularga oqsillar, uglevodlar, efir moylari, alkaloidlar va boshqa ko'pgina moddalar mavjud. Quyida uning organizm uchun foydali tomonlarini sanab o'tamiz. Tabobatda buyraklar va siydik yo'llari yallig'lanishida davolash vositasida qo'llaniladi. Oshqovoq urug'i gipertoniya kasalligida foydali bo'lib, qon bosimi me'yorga keltiradi. Ko'ngil aynishini qoldirganligi sabab undan dengiz kasalligini davolashda foydalaniladi. Ayollar homiladorlik paytida kuchli toksikoz bilan kechganda qovoq urug'i iste'mol qilish juda ham yaxshi foyda beradi. Qandli diabetda qondagi qand miqdorini kamaytirishda ham samarali hisoblanadi. Qabziyat, ya'ni ich qotishda aziyat chekayotganlarga ham qovoq urug'i yaxshi foyda beradi. Organizmdan kadmiy va qurg'oshin kabi zaharli moddalarni chiqarishga yordam beradi. Kuygan joylarning tuzalishini tezlashtiradi. Qovoq urug'ini pochoqdan tozalab, undan ozgina bo'tqa tayyorlab, yaraga bir necha soat surib qo'yilsa, uning bitishi tezlashadi. Bosh miyaning faoliyatini yaxshilaydi, xotirani mustahkamlaydi. Tez charchashni kamaytiradi. Tomirlarda xolesterinni kamaytiradi, uni organizmdan chiqishini tezlashtiradi. Ayollarda farzand bo'lmayotgan bo'lsa, yordam beradi. Prostatitni uy sharoitida, ya'ni oshqovoq urug'i yordamida davolash uchun quyidagi retseptlardan foydalanishimiz mumkin. Bu retseptdan foydalanishdan oldin siz shifokordan maslahat olishingiz kerak va agar sizga rozi bo'lsa, bemalol foydalanishingiz mumkin. Retseptimiz quyidagi holatda. 500 gram qovurilmagan, oftobda quritilgan qovoq urug'ini pochoqdan tozalab, go'sht maydalagichdan o'tkazamiz. Unga 200 gram asal qo'shiladi, undan glossdan sal kattaroq, taxminan 2 cm hajmdagi sharchalar tayyorlanadi. Buni biz sovutkichda saqlashimiz kerak. Har kuni 2 mahal sovutkichdan olib, xona haroratiga yetgach ovqatdan yarim soat oldin iste'mol qilamiz. Bunda sharchani tez yutib yubormasdan 2-3 daqiqa davomida chaynash va so'rish yaxshi foyda beradi. Oshqovoq urug'ining tarkibida rux moddasi ko'p bo'lib, prostata va uning adenomasini davolashda juda yaxshi samara beradi. Ushbu davolash kursidan 1 yilda 1 marta foydalangan to'g'ri hisoblanadi. Videomiz shundan iborat edi. Men keyingi videolarda davom etaman. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike.